ustozidan yosh hunarmand tanlovi haqida eshitdi-yu halovatini yo'qotdi. Kimsan mashhur Kulol Sobir otaning nabirasi bo'lsa-yu, tanlovda ishtirok etmasa uyat bo'ladi-ya, u tanlovda qatnashadigan bo'ldi. Bobosi ikkalasi loy pishtirishdi. Hushtakchalar yasab olovda quritishdi. Ularni avaylab qutichaga so'ng xaltaga solishdi. Birinchi soat tugagach Nusratjon ustozi huzuriga oshibdi. Shu payt uning oyoqlari chalashib, gurs etib polga yiqildi. Xaltasi esa nariroqqa borib tushdi. Yuqori qavatda o'qiydigan Ahmad bezori tepasida tirjayib turardi. Ko'zingga qarab yursak bo'lmaydimi? Dedi Ahmad. Nusratjon o'rnidan turdi-da, hushtaklarini sindirib qo'yding, deya unga yopishdi. Ahmad hech narsani tushunmay yerga qisdi va nari ketdi. Nusratjon xaltasini oldi-da, hovliga chiqdi. U qutichani ochdi. Hushtaklar singan edi. Ularga qarab yig'lagisi kelardi-yu, yig'lolmadi. Nusratjon, tanlovda qatnashaman deb va'da berganding, haligacha ishingni olib kelmading, dedi Ravshan aka xotirjam ohangda Nusratjonning yuragi qalqib. Dedi Ravshan aka quruq qo'l bilan xonaga xomush o'tirgan o'quvchisiga qarab. Nusratjon indamadi. Ishini biror o'rtog'i ko'rganda ham ustozini ishontirgan bo'lardi. Bo'lib o'tgan voqea haqida bobosiga indamadi. Kechga tomon ustaxonadan xonasiga loy olib kirdi. Hamma uxlagach ishga kirishdi. Loyni qo'li bilan rosa pishtirdi. Hushtakchalar yasab olovda quritdi. Ko'ngli to'lmaganlarni buzib tashlab qayta yasadi. Qolgan loylarga savatcha shaklini berib, ichini olma, anor kabi mevalar bilan to'ldirdi. Qutichaga hushtaklarni solarkan, yuragida mitti urib turgan orzularini terayotgandek edi. Ustoz, haliga men ishimni olib keldim, dedi Nusratjon ustozining oldiga so'z topolmay. Kechikding, bugun tanlov boshlandi. Ishtirokchilar kecha ko'rgazmalarni tayyorlab ketishdi. Men o'quvchi betob bo'lib qoldi deb xabar jo'natdim. Endi darsga bor, dedi Ravshan aka xotirjam ohangda Nusratjonning yuragiga qalqib. Bobom mening yutuqlarimni ko'rmoqchi edilar. Endi ularga nima deyman? O'z qo'llarim bilan yasagan edim. Shunday deb Nusratjon qutichasini ustozi stol ustiga qo'ydi-da, sekin xonadan chiqdi. 10 tun ishlab toliqmagan Nusratjon og'ir charchoqni his qildi. U ortiga qaytarkan, Sobir degan hayqiriqdan hushiga keldi. Sumkangni meni xonamda qoldir. Men mashinamda bo'laman. Ulgurishimiz shart, dedi Ravshan aka qutichani ko'targancha shoshib ketdilar. Ha, ular ulgurishdi. Ulgurishganda ham hammadan oxirgi tanlov zalining bir chekkasida qimtinibgina joy olgan Nusratjon Shohsupaning tepaga ko'tarilganini ko'rdi. Nusratjon yasagan mevalari qo'lma-qo'l berildi. Eng zo'r tanlov Nusratjonga tegdi va keyingi bosqichga yo'llanma oldi. Ertasi kuni Nusratjon maktabda Ahmadni uchratib qoldi. Uning ko'zlari shilingan, qo'llari esa ko'kargan edi. A'lo kayfiyatda kelayotgan Nusratjonni ko'rib, o'z qilmishidan uyaldi.